va kubogi taqdim etiladi. Va Nasaf jamoasi yangi O'zbekistonning yangi chempioni deya tanishtirilyapti. Xalosdan ham yangi chempion O'zbekiston chempionatlarida g'olib bo'lgan 8-chi jamoa sifatida tarixga kiryapti. Va har bir futbolchi, demak, men ma'lumotlarni berib o'taman. O'zbekiston professional futbol ligasi Nasaf futbol klubiga 50 dona oltin medal taqdim etadi va u medallar turli xil taqsimlanadi. Ya'ni o'yinchilar, futbolchilar, qolaversa rasmiylar ga taqdim etiladi. Men ham birma-bir mana shu chempionlik yo'lida ter to'kkan, mana shu mavsumda jamoa safida harakat qilgan futbolchilarni birma-bir o'qib eshittiraman. Zafar Murod Abdurahmatov, Bobur Abduxoliqov, Shahzod Akramov, Oybek Bozorov, G'olib G'aybullayev, Alibek Davronov, Islom Kenjaboyev, Dilshodjon Komilov, Akmal Mazgavoy, Shuhrat Muhammadiyev, Sharof Muhiddinov, Doniyorjon Narzullayev, Sherzod Nasrullayev, Abduvohid Nematov, Murodbek Rahmatov, Javohir Siddiqov, Marko Stanoyevich, Shohjahon Sultonmurodov, Umidjon Ergashev, Igor Golman, Viktor Dasilva, Jamburi Jigauri, Zoran Marushich, Stefan Cholovich, Yuel Kuach va shuningdek jamoada o'ynab ketgan Timur Chogadzeni ham aytib o'tishimiz mumkin. Jamoa safida bo'lgan bir paytlar mana shu mavsumda o'ynagan. Demak, murabbiylar tarkibi. Bosh murabbiy Ro'ziqul Berdiyev, yordamchi Shuhrat Toshpo'latov. Shuningdek, jamoa ortida ana shu murabbiylar bilan birga xizmat qilgan fizioterapevtlar, shifokorlar, taktik mutaxassislar, matbuot kotibi, qolaversa yana kimlar bor? O'sha video analitiklar, video operatorlar, raqib jamoasi o'yinlarini, o'z jamoasi o'yinlarini yozib boruvchilar ham bor. Ularni ham aytib o'tishim mumkin. O'sha fitness bo'yicha murabbiylar bor bu yerda. Ilnur Sibagatulin, Davronbek Karimqulov, Asliddin Hasanov, Ma'ruf Berdiyev. Ma'ruf Berdiyev ajoyib inson, jamoa shifokori, juda yaxshi mutaxassis Ma'ruf Berdiyev. Nasaf futbolchilarining jismoniy holatiga, o'sha mavsum davomidagi o'sha sog'ligiga javobgar bo'lgan insonlardan biri u ham. Shuningdek, Andrey Bezbarodov, Hamza Mavlonov, Anvar Tukayev, Alisher Turduqulov, Yusuf Ruziyev, shuningdek Sardor Nurov. Sardor Nurovni ham tabriklaymiz, hamkasbimiz, jamoa matbuot kotibi. Bundan tashqari rasmiylarni ham aytib o'tishim kerak albatta. Ozod Parmonovni ko'rdingiz, futbol klubi asoschisi. Shuhrat Aslanov, Nasaf klubi prezidenti. Jasur Halimov, Nasaf futbol klubi vitse-prezidenti. Alisher Yusupov, Nasaf futbol klubi bosh direktori. Sergey Kucherenko, Nasaf futbol klubi sport direktori. Kucherenko haqida ham alohida aytib o'tishimiz kerak. Nasaf akademiyasi rahbarlaridan bo'lgan, umuman mana shu inson, ko'zoynakdagi inson, Nasaf akademiyasida yetishib chiqqan bolalarga bosh bo'lgan akademiyada o'sha direktor sifatida uzoq vaqt faoliyat yuritgan, Qarshidagi futbol maktabining yurib ketishida katta hissa qo'shgan insonlardan biri. Qolaversa, shuningdek Nasaf futbol klubi afsonasi va bugungi kunda Nasaf klubi texnik direktor sifatida faoliyat yuritayotgan Botir Qorayev, bu insonni yaxshi taniysiz, ajoyib himoyachi bo'lgan Botir Qorayev va shuningdek Nasaf futbol klubi tijorat va xalqaro aloqalar bo'yicha direktori Qobiljon Shodmonov. Demak, kubokni Murodjon Azimov topshiradi. Qashqadaryo futbol federatsiyasi prezidenti maqomida viloyat hokimi va Qashqadaryo futbol federatsiyasi prezidenti Diyor Imomxo'jayev bilan birgalikda. Kimga? G'olib G'aybullayevgami? Abduvohid Ne'matov bilan birgalikda. Do'stlar, qarshi oling, Nasaf Superliga 2024 g'olibi. Qarshidagi muzey yana bir sovrin bilan boyiydigan bo'lmoqda. Uzoq kutilgan chempionlik bir necha mavsumlar davomida yaqin kelindi. Qandaydir o'yinlarda omad yuz o'girdi jamoadan. Juda ko'p bora yaqin keldi va Nasaf mana bugun 2024 yilga kelib mana shu sovrinni qo'lga kiritmoqda. Ushbu g'alaba bilan, ushbu sovrin bilan Qashqadaryo futbol ahlini, qashqadaryolik futbol muxlislarini chin yurakdan tabriklaymiz va shuningdek Nasafning yutuqlari qatorida O'zbekiston Superligasida, O'zbekiston milliy chempionatlaridagi natijalarni ham yana bir marta eslatib o'tsam, ijozat bersangiz.
4 marta Nasaf O'zbekiston chempionatida kumush medal soqdi. 2011-chi, 2017-chi, 2020-chi va o'tgan yil 2023-chi yillarda jamoa kumush medallarni qo'lga kiritdi. Bundan tashqari 11 marta 2002-chi, 2001-chi, 2005-chi, 2006-chi, 2009-chi, 2010-chi, 2013-chi, 2014-chi, 2015-chi, 2016-chi hamda 2020-chi yillarda jamoa bronza medallarga ega chiqdi. 11 marta 3-chi o'rinni oldi. Va mana bugun ular ilk marotaba oltin medallar bilan taqdirlanyapti. Qolaversa Nasaf o'sha xalqaro maydon yutug'i ham bor, buni ham aytib o'tdim. Tabriklayman barcha futbolchilarni, Nasaf futbolchilarini, murabbiylar shtabini, jamoa rahbariyatini va yana bir bor siz aziz muxlislarni ushbu g'alaba bilan tabriklayman. Qarshida Qashqadaryoda bayram boshlandi do'stlar. Allaqachon boshlangan aslida mana bu mushakbozlik. Chiroyli kadrlar, markaziy stadion. Ushbu yutuq bosh sovrin Nasaf jamoasiga topshirildi. Yangi chempion. Yana bir marotaba aytib o'tishim mumkin. Nasaf O'zbekiston chempionatlari tarixida g'olib bo'lgan 8-chi jamoaga aylandi.